Yani quyidagi tengsizliklarni yechamiz. Buning uchun tangens x funksiya qayerda musbat bo'ladi, qaysi oraliqlarda manfiy bo'lishidan foydalanamiz. Tangens x funksiya grafikini chizaylik, minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oraliqida. Y oqa, x oqa, nol nuqta. Grafik quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Bu nuqtalarda aniqlanmagan funksiya. Qachon musbat bo'ladi, qachon manfiy bo'ladi? Mana bu oraliqda manfiy bo'ladi. Qolgan barcha oraliqlarni manfiy bo'ladigan oraliqlarni topish uchun biz bu oraliqni pikaga o'ngga yoki chapga surishimiz kerak. Demak, manfiy bo'ladigan oraliqlari tangens x kichik 0 dan minus pi taqsim 2 0 oraliqda manfiy bo'ladi va bu oraliqni pikaga surishdan hosil bo'ladigan barcha oraliqlarda manfiy bo'ladi. Pikaga suradigan bo'lsak, pik minus pi taqsim 2 pika mana bu oraliqlarni hosil qilamiz. Tangens x mana bu oraliqlarda manfiy bo'ladi. Ikkinchisi, qachon musbat bo'ladi? Tangens x mana bu oraliqda musbat, ya'ni grafiki x o'qidan yuqorida. Manfiy degani x o'qidan grafiki x o'qidan pastda. Xo'p, grafiki x o'qidan yuqorida. Mana bu quyidagi oraliqni bilamiz. Tangens x musbat bo'ladi. 0 pi taqsim 2 oraliqida. Va bu oraliqni pikaga surishdan hosil bo'ladigan barcha oraliqlarda pikaga sursak pik pi taqsim 2 qo'shuv pik oraliqlarni hosil qilamiz. Demak, mana bu oraliqlarda tangens musbat bo'ladi. Shundan foydalanamiz. Mana bu yerda ham tengsizliklar. Kichik yoki teng, kichik yoki teng 0, kichik 0, katta yoki teng 0. Va birinchi misolni ko'raylik. Bu yerda kichik yoki teng 0. Bu yerda kichik 0 ni ko'rdik mana bu oraliqda. Demak, bu yerda x taqsim 6 birinchi misolning javobi x taqsim 6 mana bu oraliqda bo'lishi kerak. Bu yerda tenglik belgisi bor. Kichik yoki teng 0 ga teng bo'lishi mumkin. Lekin minus pi taqsim 2 ga teng bo'la olmaydi, chunki tangens minus pi taqsim 2 da aniqlanmagan. Minus pi taqsim 2. Mana hozir bitta oraliq uchun biz tengsizlik yozdik. Endi barcha manfiy bo'ladigan oraliqlarni topish uchun tengsizlikni har ikkala tomoniga pik qo'shamiz. Qo'shuv pik, qo'shuv pik. Ana endi 6 ga ko'paytirib boramiz. X ni topish uchun 6 ga ko'paytirsak 6 pik minus 3 pi kichik x kichik yoki teng 6 pik. Mana bu tengsizlikni yechimi bo'ladi. Mana bu yerdan 3 pi ni qafsni tashqariga chiqarib qo'yishimiz mumkin. Mana bunday yozishimiz mumkin. 3 pi ni qafsni tashqariga chiqarsak bu yerda 2k minus 1 qoladi qafsni ichida. 6 pi k. Ve birinchi tengsizlikning yechimi mana bu to'plam bo'ladi. Mana bu oraliqlardan iborat. Mana oxirida biz k tegishli z deb yozib qo'yamiz. Va keyingi misolga o'tamiz. Ikkinchi misol. Tangens 3x kichik 0 dan. Endi qachon manfiy bo'ladi degan savolga javob beramiz. Qachon 0 dan kichik bo'ladi? Birinchisida 0 ga teng bo'lishi mumkin edi. Shu sababli bu yerda biz tenglik belgisini yozdik. Endi bu yerda 0 ga ham teng emas. Bu qat'iy 0 dan kichik. Demak, mana bu oraliqni yozamiz. Demak, 3x kichik 0 dan 0 dan kichik, minus pi taqsim 2 dan katta. Ve bu ikinci misol. Tengsizlikning, mana bu tengsizlikning barcha yechimlarini hosil qilish uchun endi tengsizlikning har ikkala tomoniga pi k qo'shamiz. Qo'shuv pi k. Bu yerga ham pi k'ni qo'shamiz. Qo'shuv pi k. Endi x ni topamiz, 3 ga bo'lib yuboramiz. 3 ga bo'lsak pi k taqsim 3 minus pi taqsim 6 pi k taqsim 3. Endi k tegishli z butun sonlar to'plamiga deb yozamiz.
Demek ikinci tensizliğinin yeşimi barcha mana bu oraliqlardan iborat ekan. Bu yerda ka butun sonlar toplamiga tegishli. Endi keyingi misolga o'tamiz. 3-chi misol. Endi tangens katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Qachon musbat bo'ladi? Demak, mana bu oraliqda musbat 0 pi taqsim 2. Tenglik belgisi bo'lganligi sababli 3-chi misol. 0 dan katta yoki teng 2x minus 2 kichik pi taqsim 2. Pi taqsim 2 ga teng bo'la olmaydi, chunki tangens pi taqsim 2 da aniqlanmagan. Xo'p, endi barcha bu tengsizlikni qanoatlantiradigan x larni topish uchun biz tengsizlikning har ikkala tomoniga pi ga qo'shamiz. Pi ga yoki k pi. Endi 2 ni o'ngga va chapga o'tkazamiz, chap tomonlarga 2 qo'shuv pi ga 2x kichik 2 qo'shuv pi taqsim 2 qo'shuv pi ga. Endi x ni topish uchun 2 ga bo'lib beramiz. Bu holda bu yerda 2 ga bo'lsak 1 qoladi. Pi ga taqsim 2 kichik yoki teng x kichik 2 ga bo'lsak 1. Buni 2 ga bo'lsak pi taqsim 4. Pi ga taqsim 2. Endi oxirida k tegishli z deb yozib qo'yamiz. Shunday qilib mana bu tengsizlikni yechimi mana bu to'plam ekan, mana bu oraliqlardan iborat ekan. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli.